Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumuz texnik diagnostika qilish vositalari. Hozirgi kunda bilamiz, respublikamizda yuk va yo'lovchi vagon parklarini rivojlantirish, ulardagi vagonlar sonini zamon talablariga moslash maqsadida shu vagon qurish va ta'mirlash korxonalariga yangi texnologiyalar tatbiq etilmoqda. Vagonlarning ishonchli va chidamliligini oshirish, diagnostikaning yangi texnik jihozlarini qo'llash va ta'mirlash sifatini oshirishga tayanadi. Temir yo'l harakat tarkibidan foydalanish, uning ishonchli, sifatli va xavfsizligini ta'minlash, shikast yetkazmasdan tekshirish hamda texnik shaxs tashqisidan keng ko'lamda foydalanish maqsadga muvofiqdir. Hozirgi paytda bilamiz, shu shikast yetkazmasdan tekshirish samarali, shu ayrim holatda temir yo'l harakat xavfsizligini buzilishini oldini oluvchi yagona tekshirish uslubidir. Biz bilamiz, o'zimizni korxonalarimizda hozir O'zbekiston temir yo'llarida 20 dan ortiq korxona va tashkilotlari bo'lsa, o'shani chiqaradigan mahsulotlarini, ularni shu sifatli chiqishini yoki shu harakat tarkibiga yoki qanaqadir bir texnik texnologiyalarga ularni shu buzmasdan turib, ta'sir ko'rsatmasdan turib tekshirish hozirgi talabidir, zamon talabidir desak to'g'ri bo'ladi. Bugungi shu mavzumiz texnik diagnostika qilish vositalari. Texnik diagnostika texnik diagnostika holatini o'rganuvchi fan bo'lib, texnik diagnostika unga o'sha muammolarning atroflicha jihatlari kiritilgan bo'lib, ular ham o'z navbatda qimmatbaho ma'lumotlar olish bilan bog'liqdir. Bilamiz, shu diagnostika so'zi yunon tilidan olingan bo'lib, diagnosis bu shu tan olish va aniqlash degan ma'nolarni anglatadi. Diagnostika termini shu grekchadan kelib chiqqan bo'lib, shu hozir aytganimda tekshirish, aniqlash degan ma'nolarni yoki tan olish degan ma'nolarni bildiriladi. Diagnostika jarayonida ma'lum obyekt diagnostika aniqlanadi, ya'ni kasal shu biron narsaning holatini yoki shu insonni oladigan bo'lsak, shu insonni tibbiyot nuqtai nazaridan yoki texnik qurilma tizimning soz yoki nosoz ekanligini aniqlashga yordam beradi. Texnik diagnostikaning maqsadi shu diagnostika qilinayotgan jihozlarning kengi ishlatilishi mumkinligi imkoniyati aniqlanadi va oxir oqibat uning sanoat va ekologik xavfsizligini oshirish ko'zda tutiladi. Maqsadga qo'yilgan vazifani hal qilish, amalga oshirilishi kerak bo'lgan texnik diagnostikaning vazifalari quyidagilar. Birinchisi bu nomutanosiblikni, shu bir-biriga mos kelmasligini va nuqsonni aniqlash, ularning kelib chiqish sabablari va ular asosida jihozlarning texnik holatini aniqlashtir. Ikkinchisi esa bu texnik holatni va qoldiq resurslarni aniqlashtirish, jihozlarning qancha vaqt mobaynida ish qobiliyatini saqlay olishi aniqlanadi. Shu biz bilamiz, O'zbekiston hozir aytganimdek temir yo'llarda shu juda ko'p korxonalar va tashkilotlar bo'lsa, ularni mahsulotlarini chiqarganda shu albatta texnik ko'rikdan o'tkaziladi yoki diagnostika qilinadi. Bilamiz, har bitta shu sexlarimizda yoki uchastkalarimizda o'zi shunaqa diagnostika qiladigan nima desam bo'ladi, bo'limlar yoki nimalar, laboratoriyalar,
bor, o'shalar orqali biz mahsulotimizni tekshirib, undan keyin shu agar shu kerakli o'zini normalarini ta'minlab bilsa yoki talablarini ta'minlasa, uni keyin nima qilamiz? Ishlashga yoki eksploatatsiyaga jo'natamiz. Misol olib qaraydigan bo'lsak, mana nimamizni vagonimizni yuk vagon bo'ladimi, yo'lovchi vagon bo'ladimi, shu ularni har bir detali ko'rikdan o'tkaziladi. Ana hozir agar misol qilib oladigan bo'lsa, shu kolyosni g'ildirak juftligini, shu g'ildirakni o'zini oladigan olamizmi yoki o'qni oladigan bo'lamizmi, ishlab chiqarilgandan keyin yoki u yig'ilgandan keyin albatta o'zi shu ko'rikdan o'tkazilib, diagnostika qilinib va u qayd qilib boriladi. Ya o'sha diagnostika natijalari yaxshi chiqqandan keyin uni biz shu hozir aytganimdek eksploatatsiyaga nima qilib boramiz. Mana hozir rasmimizda ko'rsatilgan mana g'ildirakni o'zini qanaqa diagnostika qilyapti, qanaqa talablarga javob beradi, har tomondan mana nimalar qo'yilgan, nima desam bo'ladi, datchiklar qo'yilgan, o'sha datchiklar orqali amalga ko'rib soz va nosozligini aniqlab, undan keyin shu yig'ilib, ya'ni o'qqa kiygizilib, undan keyin shu chileshkaga yig'iladi, chileshka esa vagonni vagonga tegi qo'yiladi. Mana o'zi qanday nima qilingani ko'rinib turibdi bizada, o'lchash o'lchayotgani yoki aniqlayotgani ko'rinib turibdi. Biza shu diagnostikani sizlar bilan hozir nima desam bo'ladi, o'zi 9 xil ko'rinishi bor. O'sha 9 xil ko'rinishi qanday, qaysi holatlarda nimalarni aniqlaydi, shularni o'zini ko'rib chiqamiz. Mana birinchi bu yo'nalishimiz kinematikiy diagnostika deyiladi, ya'ni o'sha kinematik diagnostika deyiladi. Bu nimalarni o'lchaydi? Bu birinchi vaqtni o'lchaydi, tezlikni o'lchaydi, tezlanishni o'lchaydi, chastota jarayonni o'lchaydi, to'lqinlarni o'lchaydi va o'sha vibratsiyalarni, titrashlarni desak ham bo'ladi, shularni o'lchaydi. Ikkinchi bu nimamiz, ko'rinishimiz bu geometrik diagnostika deyiladi, ya'ni o'sha uzoqligini, razmerlarini, ya'ni o'sha nima desam bo'ladi, hajmini va keyin nima desam, burchaklarni o'lchashga ixtisoslashtirilgan hisoblanadi. Ya'ni bu geometrik diagnostika deyiladi. Undan keyin biz bilamiz, statistika va dinamik diagnostika bor. Uni biz asosan shu nima desam bo'ladi, shu vagonlarni hozir bir daqiqa men nimalarni qo'shib olay. O'sha vagonlarni nima desam bo'ladi, sinovdan o'tkazilayotgan payt ko'rib chiqiladigan yoki qo'llanadigan diagnostika turiga kiradi. Diagnostika turiga kiradi. Bular nimalar? Shu kuchni o'lchaydi, massani o'lchaydi, impuls kuchini, impulsini o'lchaydi yoki qanaqadir tushadigan bosimlarni, davleniyalarni o'lchashi mumkin, shu bosimlarni o'lchashi mumkin yoki kuchni, momentini, undan tashqari koeffitsient nima desam bo'ladi, shu og'irligini yoki koeffitsientari deyiladi, o'shalarni, undan keyin ishlashini o'lchaydigan diagnostika turiga kiradi statik va dinamik diagnostikalar. Undan keyin ko'radigan bo'lsak, mexanistik nima bo'ladi, mexanik xarakterlarni o'lchaydigan diagnostika desam bo'ladi. Bular hozir bir daqiqa. Bular zichlikni o'lchaydi, qattiqligini o'lchaydi, ya'ni o'sha keyin zarbni o'lchaydigan shu diagnostikaga kiradi. Undan tashqari bizada issiqlik diagnostika turi bor, teplovoy diagnostika deyiladi bular. Bular temperaturani o'lchashga ixtisoslashtirilgan. Undan keyin shu issiqlikni o'tkazuvchanlikka moslashtirilgan. Keyingisi esa bu bizada akustik diagnostika deyiladi. Akustik diagnostika bilamiz, bu juda ham keng rivojlangan
özümüzde temir yollarda hem işletilerde bu akustik diagnostik gibi numaraların tovuşlarını ölçüşü mümkün, tovuş bosumunu ölçüşü mümkün. Yok ki bari, şu tovuşunu, çastatasını ölçüşü mümkün. Ondan taşkarı balantligini ölçüşü mümkün. Şu ovozunu, tovuşunu balantligini ölçüşü mümkün. Yok ki şu numarasını ölçüşü karşılığını, onu karşılığını ölçüşü mümkün. Bize bulamız akustik ozu cüdayan ki rojlangan bölüp ozu temir yolda bize şu ultra zvukavoy, ultra tovuşlu diagnostike turu bölüp ozu bize de cüdayan keng tarqalgan ozu vabşette bize de yemez, başka davlatla da cüdayan keng tarqalgan. Bular bilan anıklar şu tovuşlu diagnostik orkalı anıklar bu cüdayan ihçap ve tez bizaga şu malumotlarını yetkazıp beradi yoki aniqlab beradi. Undan tashqari elektrli va magnitli diagnostika turlari ham bor. Bular nimalarni o'lchaydi? Bular tokni o'lchaydi, qarshiligini o'lchaydi. Undan tashqari nima desam bo'ladi? Kuchlanishini o'lchaydi. Ya'ni tok qarshiligini aytdim. Chastota tokning chastotasini o'lchaydi, fazasini o'lchaydi. Yoki şu kuchlanishning nima desam magnit maydonini o'lchaydi, magnit maydonini o'lchaydi. Undan tashqari shu magnit induksiyasini ham o'lchaydi. Undan keyingisi bizani nimamiz? Biz shu diagnostika turimiz bu optik diagnostika turi bo'lib unda ko'pincha shu optik nimalarni shu nosozliklarni yoki detallarimizda yoki nimalarimizda o'lchashga ixtisoslashgan biz bilamiz mana meditsina tomonidan yoki qanaqadir qishloq xo'jaligini mahsulotlari bo'ladimi, qanaqadir instrumentlari bo'ladimi yoki qurul uskunalari bo'ladimi, o'shalarni o'lchashga optik ko'rganmiz ko'z yordamida yoki qanaqadir infra qizil nur orqali yoki qanaqadir shu ko'zgu orqali aniqlashga ixtisoslashtirilgan. Ixtisoslashtirilgan. Mana biz bularni o'zi sizlarga men sanab o'tdim. Keyinchalik mana yana to'liq bularni atroflicha ko'rib chiqamiz. Bu diagnostika turlari hozirgi zamon talabiga javob berishi kerak. Bular nima desam bo'ladi? Qimmat uskunalar turiga kiradi. Mana keyingi nimamizni mana har bitta shu qurilmalarimiz bizga GOST'lar tomonidan yoki o'zini normativ talablari tomonidan belgilangan o'shalar bo'yicha biz ko'rishga ko'ramiz. Shular orqali biz ko'ramiz. Keyin mana shu zavodlarimizni, korxonalarimizni misolda olib qaraydigan bo'lsak, har bitta shu uskunani, ya'ni shu tekshirish uskunasini biz albatta uni yilda bir marta yoki o'zini muddati bor sinovdan o'tkazib turishimiz kerak. Bu qanaqa amalga oshiriladi? O'zimizda shu nima desam bo'ladi, temir yo'l nazorati bor. Undan tashqari shu nimalarni tekshiradigan agentstvo GOST standart deyiladi. Shu orqali biz amalga oshirilamiz. O'zini etalonlari orqali mana shu diagnostika o'lchanib, o'lchash nimalari qiymatlari sozligi ko'rib, ya'ni uni shu ishlashga, keyinchalik ishlashga nima beriladi? Bizaga sertifikat beriladi yoki nima beriladi? Ruxsatnoma beriladi. Mana o'zi ko'rib turganimizdek, mana bu buzilmasdan nazorat qilish uskunasi bor. Juda ham keng tarqalgan bu uskuna. Shu bironta mahsulotimizni chiqarganimizdan keyin yoki ishlab chiqarib, uni hech qanaqa shikast yetkazmasdan tekshirish imkonini beradi. Ya'ni shu GOST mana 56542 2015 bo'yicha nazoratga amalga oshiriladi. Bu o'zini qanchadir bir nimada desam bo'ladi. Vaqtda shu tekshirilib, shunga yarasha GOST'lar chiqarib, yangilab borilaveradi. Mana buzilmasdan nazorat qilish buzilishga olib kelmaydigan nazorat usuli hisobidir. Diagnostikaning ma'naviy dasturi nazorat qilishning turli usullaridan foydalanish
foydalanış gözle tutulgan. Avalan bu buzmasdan nazorat kılış usulü bu bize için cüdayan buhumdur. Buzmasdan nazorat kılış usulü mahsus kamat boku aparaturalardır. Ölçü asbobunu talap kıladı bular ve bu işge yetip mutafasılarını calp kılış kerek böyledir. Bunu diskret kolda ve doimi monitoring bilan murakkab ve kımat boku hafle işlep çıkarış adetlerge amalge oşırılışı mümkün. Bu şu o zaman ayeti bitkanım deyik, bana şu uskunalarını boş karıştı. Albatta, mahsus uktulga mutakaslı buluş gerek, yani o şey ulanı boş karıp biledigen, bize için bu har bitti malumu, bize için buhumdur. Şu Uzbekistan devrelerde, şu özümüzün zavutlarımızda, şu mahsulatımız için cüdayan buhumdur. Bize bulanız şu arbitte işlep çıkarken mahsulotumuz işler devamı da şonşli işler gerek. Yok ki buna desem böyle de sıfatlı işler gerek. Çünkü şu taşıyorken yükümüz yok. Yolcularımız bölüşü mümkün, yükümüz bölüşü mümkün. Ula bize de kanakadır şu avaryalarının, kuruşenyalarının olduğunu oluşka yordan beri. Buzmastan nazorat kılış uslubu malumot oluştu. Fizik maydonlarda nurlanışlar turlardan faydalanıldı. Buzmastan nazorat kılışının kelip çıkışı 1895 yılında rengin nuru kaş kılınganıdan boşlar işletilip kelip metallik cisimli yopuk yoğuç kutuda anıklaş mümkün bölgen iken. Ben bir şula uçun malumut yığdığımdan az güne bir şu malumutlarımı video görünüşte sizlere takdim kılaman. Bu şu özlerizde, saytlarızda, şu modüllerizde, kırganlarızda o şey videolarını mı koygama. O şeylerini kurup, beymal ol, nima kılışlarızda. Ha bu bize kaçan kırıp kegen degen sağ olan toğuları bize bulamız şu Sovet İttifakı oldunları uzun. Sovet İttifakı doganımızda 1930-1928 yılında yaratılgan bu şu buzmasından turup nazorat kılış usulü. Uşanda bulamız şu Rus mutlakası şu birinci şunu madem bu rejiste koyulagan bunu. Yani kanak şu velosiped ihtiro kılıp uşanı pedalda uşanı özünü pedalını aylandırganda şu tekşirişini amalga oşurulgan. Bunu keyinçelik ben şu malumotunu nasılage video orkalı kuruş imkonunu imkonu bor oşu orkalı kurasın. Şundan buyon bana şu buzmastan nazorat kılış minkop sonlu usulü ve türlü işlep turları işlep çıkarıldı. Bundan ki şu köp turları işlep çıkarıldı. Ve bu bizani GOST orkalı 18353 yok ki 79 asosan şu maydonun yok ki moddanın nazorat obyekti bile fizik tasarlanışı jarayonga asoslanadi. Diagnostik masalalarni hal qilish asosida avvalan bir diagnostikalash obyekti haqida aniq ma'lumot bera oladigan fizik jarayonni optimallashtirish yotadi. Biz sizlar bilan o'zi men bu har bitta shu o'zini qanaqa nimalar bu ularni ko'rib shu turlari bu ko'rib chiqamiz va qanaqa shu o'zini usullarni o'zini qamrab olgan ularni ham ko'rib chiqamiz. Fizik prinsiplarining bog'liqligiga asosan shu buzmasdan nazorat qilishlar 10 xil bo'ladi. Ya'ni akustik, magnit, issiqlik, elektrik, optik, vihro tokoy, keyin radiatsionni, radiotolqinli, radiatsionimiz, radiotolqin va singuvchan moddalar va shu radiatsion bilan aniqlanadi. Har bir shu buzmasdan turib nazorat qilish turi o'ziga xos usullardan iborat bo'lib, ular quyidagi belgilari bilan farqlanadi. Shu birinchisi modda maydonining o'zgarishi o'zgarishni mos ravishda aniqlovchi obyekt bilan maydon yoki moddalarning ta'sirlanish xarakteri bilan. Ikkinchisi esa bu nazorat jarayonida o'lchanadigan maydon yoki modda parametrlari bilan birlamchi ma'lumot beradigan parametrlar. Uchinchisi bu modda yoki maydon parametrlarini o'lchash usullari. Buzmasdan nazorat qilish
turları uning asosida yotgan umumiy fizik hodisalar bilan birlashtirilgan buzilmaydigan sinov usullari guruhi. Ularning har biri berilgan sharoitlardagina ma'lum bir nuqsonlarni topishda samaralidir. Masalan, shu usullarning ko'plari ayrim turlardagi materiallarni nazorat qilish uchun ishlatiladi. Mana misol uchun radio to'lqinlar, radio shaffof dielektrik materiallar uchun mana hozir yuqorida mana shularni hammasini sizlarga aytib berdim. Nima ish qilishi yoki qanaqa nima qilishi bu yerda qisqacha bir ta'rifini berib chiqqan. Elektro sig'imli tokni shu yomon o'tkazadigan nometal materiallar uchun, ya'ni o'sha kabellarimiz uchun yoki o'sha kabel vazifasini bajaradigan nimalarimiz uchun desam bo'ladi, shu materiallarimiz uchun qo'llaniladi. Tok uzatgichli elektro potensial elektr tokini yaxshi o'tkazuvchanliklar uchun akustik mos keluvchi chastotada ovozning so'nishi xususiyatlarini materiallar uchun aniqlaydi va shunga nima qilinadi. Mana bu hozir rasmimizda biz ko'rib turibmiz, mana ochni qanaqa bu magnitli magnit maydon orqali magnit detektorskop deyiladi, o'sha orqali amalga oshirilyapti. Biz bilamiz shu har bitta ochni bo'ladimi yoki shu qanaqadir detalli bo'ladimi, shu magnitli tekshiruvdan keyin uni razmagnitlashtirish kerak. Shu bir marta tekshiruv o'tgandan keyin qayta nima qilish kerak, o'sha magnit maydon hosil bo'lgan nimalarni maydonni yo'qotishimiz kerak, shuni olib tashlashimiz kerak. Bo'lmasa shu ekspluatatsiya davrida, shu ishlash payt davrida u nimalar yig'adi, musorlar, har xil musorlar yoki bir nimalar changlar yig'ilib qoladi, shu kirlar to'da bo'lib qolishi mumkin, shu har xil nimalar загрязнениелар yig'ilib qolishi mumkin. Mana bu rasmimizda shu hozir qanaqa nima qilish usuli ko'rsatilgan. Mana o'zingiz ham bilasizlar, zavodda ishlaydigan talabalarimiz bor, ular ham ko'rgan o'z ko'zi bilan qanaqa ishlaydi, nima qiladi, ko'rib o'tgan yoki shuni guvohi bo'lgan desak ham bo'ladi. Keyinchalik bu ma'lumotlar bo'yicha aniq har bittasi uchun ma'ruzalarimiz bor, nimalarimiz bor, o'shalarni ko'rib chiqamiz alohida keyinchalik. Mana akustik nazorat qilish boshqariladigan obyektga qo'zg'alanadigan yoki paydo bo'ladigan elastik to'lqinlarning parametrlarini tahlil qilishga asoslangan buzilmaydigan nazorat turidir. Vibroakustik nazorat boshqariladigan obyektning ishlash paytida yuzaga keladigan vibroakustik signal parametrlar ro'yxatdan o'tkazishga asoslangan buzilmaydigan nazorat turidir. Vihratokli nazorat usuli vihratokli o'tkazgichning elektromagnit maydonining boshqariladigan obyektga kiritilgan vihratokli konverterning elektromagnit maydoni bilan o'zaro ta'sirini tahlil qilishga asoslangan buzilmaydigan sinov turiga kiradi. Magnit nazorat maydonining boshqariladigan obyektga o'zaro ta'sirini tahlil qilishga asoslangan buzilmaydigan sinov turidir. Mana keyingisi kirib boruvchi moddalar yoki o'sha biz nimada ham ko'rib chiqdik, o'zi mana tekshirilayotgan obyektning nuqsonli boshliqlariga moddalarning kirib borishi asoslangan buzilmaydigan sinov turidir. Biz bilamiz shu qanaqadir suspenziya yoki o'zini kerak bo'ladimi shu nimaga o'xshagan materiallar surtiladi, o'shandan keyin o'sha detalni o'ziga qanaqa kirib borishi yoki uni bir qanaqadir ustida nimalar bo'lishi, nima desam bo'ladi, shu nuqsonlar bo'lishini ko'rib chiqadi. Biz bilamiz bu ko'pincha shu nimalarimizga instrumentalni sexga tegishli bo'lib, shu mana bu hozir nimasi esimdan chiqdi, mana bu sverloga o'xshagan narsalarni mana bilamiz ular nima uchun kerak bo'ladi, qanaqadir kanavkalar ochish, qanaqadir nima shu detalimizda figuralarni yasashda kerak bo'ladigan instrument hisoblanadi, o'shalarni agar instrumentni o'zida uchida shu qanaqadir nuqsoni bo'lsa, o'shalar bizni detalimizni buzib qo'yishi mumkin yoki shikast yetkazishi mumkin. Shularni tekshirish uchun bizaga mana bu nima kerak ekan. Man o'zi mana kirib boruvchi moddalarni o'zi man sizlarga nima qilib aytaman, bu yoqda nomimizda bir ko'rsatilgan edi. Sizlarga aytmoqchi edim, hozir
Demek bu yolda o zaman to'liq nima qila olmadım. O'tib ketgan bo'lsa kerak. Mayli, nimamizni ma'ruzamizni davom ettiraylik, keyinchalik sizlarga ko'rsatib nomini to'liq aytaman. Mana bu yoqda mana bu vikra tokni o'lchaydigan mana uskunamiz ko'rib turibmiz. Так, вихра токна өлчәйдеге мана курылмабыз турыпты. Без аны основной мен шу нималарны. Кыса детальләрне, валларны, яки шу валга охшаган мосламаларны нима кылыш өчен мөлҗәләнгән, текшерүш өчен мөлҗәләнгән. Радиацион назарат башкарудан объектны үзара алоқадан кин кирип боручы ионлаштыручы нурланыш параметрларын тәкъдим кылышкә асосланган. Buzulmaydigan so'roq turiga kiradi. Radio to'lqin nazorati esa boshqariladigan obyekt bilan o'zaro aloqada bo'lgan radio diapazonning elektromagnit to'lqinlari parametrlarining o'zgarishi ro'yxatdan o'tkazishga asoslangan buzilmaydigan so'roq turi. Issiqlik nazorati nuqsonlar natijasida boshqariladigan obyektlarning issiqlik maydonlari parametrlarini tahlil qilishga asoslangan buzilmaydigan so'roq turiga kiradi. Ya'ni elektr nazorati esa mana o'xirgisi boshqariladigan obyekt bilan o'zaro ta'sir qiluvchi yoki tashqi ta'sir natijasida boshqariladigan obyektda paydo bo'ladigan elektr maydon yoki elektr tokining parametrlarini tahlil qilishga asoslangan buzilmaydigan sinov turiga kiradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Ma'ruzamiz tugadi. Agar savollaringiz bo'lsa, bemalol beringlar, xursand bo'laman. Mana shu zavodlardami ko'rganlaringiz bo'lsa yoki shu korxonalarda ko'rgan shu diagnostika qiladigan uskunalar bo'lsa bemalol savollaringiz bo'lsa beraveringlar, javob beraman. Sizlarga rahmat. Keyingi ma'ruzamizda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Xo'sh, sizga rahmat aytaylik. Mayli, xo'p, sog' bo'linglar. Rahmat. Oybek aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustoz, optik nurlanish deb nimaga aytiladi? O'shani tushunmayroq qoldim sal. Optik nurlanish deb mana biz bilamiz. Nima desam bo'ladi? Mana meditsinada ko'proq mana ko'rganmiz, mana bu mikroskopga o'lchagan asbobni ko'rganmiz. Qanaqadir shu tahlillarni o'lchaydi, nimalarni o'lchaydi. Bizda aslida nima desam bo'ladi? Mana bu elektr qurilmalarda biz bilamiz shu elektr apparatchiga kirgan bo'lsak, ularda shunaqa nimalar bo'lib tekshiradi, uskunalar yoki laboratoriyalarimizga kirgan bo'lsak, tekshiradi. Misol uchun qanaqadir kabellarda biz ko'rganmiz, nuqsonlar bo'lishi mumkin yoki ko'zda ko'rmaydigan sxemalarimizda bo'lishi mumkin. O'shalarni aniqlashga imkonni beradigan bu nima qurilma. O'zida mana so'zdan kelib chiqib turibdi, optik diagnostika degan. Bizda aynan qaysi nima deydi parametrlar tekshirish uchun ishlatiladi bu? Men o'zi aytdim, mana sxemalarimiz bor, to'g'rimi? Qanaqadir mana shiftlarimiz bor, misol uchun nimada vagonda bo'lib, vagonimizda bu, yo'lovchi vagonlarimizda bu, o'shalarni nimalarni tekshirishga mo'ljallangan sxemalar. Tushunarli, rahmat ustoz. Yoki mana qanaqadir mana infraqizil nurlar bilan tekshiradigan uskunalar ham optik nimalarga kiradi. Qurilmalarga kiradi. Infraqizil nurlar qayerda bo'ladi? Infraqizil nurlar biz bilamiz mana PTOlarda agar stansiyalarda ko'rgan bo'lsang, KTSM degan apparat bor. Buksalarni qizishini nima qiladigan, aniqlaydigan. Eshitganmisan shunaqa? Biz hozir endi mana bu vagon xo'jaligi axborot texnologiya fanimiz bor sizlar bilan. O'sha fanda bu PANAP, KTSM, disk degan priborlar bor-da. O'shalarni ko'rib chiqamiz vazifalarini. O'shanda mana infraqizil nurlari bor. Buksani qizishini yoki shu gabaritdan nima desam bo'ladi, qanaqadir narsalar chiqib qolgan bo'lsa yoki vagonga qanaqadir kuzoviga shikast yetgan bo'lsa yoki shu gabaritdan chiqadigan narsalarni shu nimalarni aniqlashni imkonini beradigan infraqizil nurlar bu. Bu bizada shu nimamizda vagon o'tayotganda nuqsonni aniqladimi, operatorga nima ketib keladi,
Yani madde informatsiya keladi, o'sha informatsiya orqali vagon nosozligini aniqlaydi. Detiskop nima edi so'z? Ha? Kam trishinani aniqlaymi detiskop? Detiskop? Detiskop emas, menimcha detiskop bo'lsa kerak. Ha, detiskop mi? Di o'shana ham o'tgan seminarda nima qoldi? Detiskop emas, men ham ayron bo'ldim, buni qanima? Defektoskop bu o'sha o'sha nima diagnostikaning bu ham bir nimasiga kiradi-da, bir aniqlash usulidir. Bu o'sha apparatlarga qo'yiladi-ku, shu magnitli defektoskop bor yoki ultrazvukovoy defektoskop bor deyiladi. U priborni bir nomiga o'xshagan narsada, shu u ham defektoskop, shu nima degan, defektni aniqlash uchun. Ha, mana qanaqadir detalimizda nimada defekt bo'ladi, endi ruscha so'zdan olinganda bu endi. Yoki nosozlik. Endi o'zbekchasi nosozlik. Men endi defektoskop deb ketmadimmi o'zimiz ma'ruzamizda, prosta bu nosozlikni aniqlash uchun-da bu uskunalar. Uni men keyingi darslarimizda mana shu har birta defektoskop bo'yicha podrobno aniq bir ko'rib chiqamiz. Keyin sizlarga qaranglar, modulga men joylaganman. To'liq shu qanaqa priborlar ishlaydi, nima qiladi, qanaqa o'lchaydi, o'shalarni ko'rishlaringiz mumkin. Men kecha buni modulga qo'yib chiqdim, video shu nimalarni. Yoki internet saytlaridan olishlaringiz ham mumkin. Xo'p. Mayli bo'lmasa, sog' bo'ling. Ko'rishguncha. Xo'p, sog' bo'ling.